Ye, Ali. Sen? Yaxshimisiz aka? Kir. Choyini olib ket, tezlashtir. Kinoga o'g'ri bo'lmay qo'ying, men shoshib turibman. Oborasiz, bir kelib qolibsiz. Ya, anchadan beri ko'rinmaysan. Tinchlikmi? Tinch aka. Xullas, men aniq maqsad bilan keldim aka. Xo'p. Men uy sotmoqchiman. Bilasiz, bu uyda mening haqqim bor. Uy sotmasam bo'lmaydi. Ali, tinchlikmi? Sen bunaqa bola emas eding-ku. Nima bo'ldi? Xullas, ishlarim o'xshamay qoldi. Qarzga kirib qolganman. Uy sotib qarzlarimni yopmasam bo'lmaydi. Klient ham topib qo'ydim. Ertandan kelib qoladi aka. Sizni ogohlantirib qo'yay deb keldim. Ali, imkoniyatimni bilasan, sharoitimni ko'rib turibsan o'zing. Jiyaning og'ir ahvolda. Imkonim bo'lganda jiyaningni davolatardim. Imkoniyatim bo'lmayapti shuni davolatishga ham. Bunaqa og'ir vaziyatda meni qoldirmassan? Aka, hammaning o'ziga yarasha muammosi bor.